Leynol kanaliga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga Elif va LC haqida, shart operatorlari haqida Python dasturlash tilida o'rgataman. Buning uchun if agar degani, if agar, Elif ham agar, LC ham agar. Ifni bir marta ishlatiladi va Elifni har doim ishlatsa bo'ladi va LC mana ko'rib turganimizdek faqat hech nima bo'lmaganda ishlatiladi. Misol uchun yozamiz a teng yoshingizni kiriting deymiz, ya'ni u yoshini kiritadi va mana input qilib yoshingizni kiriting. Va agar ya'ni yoshi 5 dan kichik bo'lsa sizga kirish tekin deydi. Mana print sizga kirish tekin. Va albatta mana bu bo'lganda degani va Elif a teng 13 va print sizga kirish 5000 so'm. Ya'ni Elifni ikkinchi marta ham, uchinchi marta ham ishlatishimiz mumkin. LC faqat boshqa narsa yozilmagan. Sizga kirish 15000 so'm. Ya'ni 13 yoshdan kattalarga kirish 15000 so'm bo'ladi o'shanda. Va mana yurg'izamiz. Salom, yoshingizni kiriting. Agar to'g'ri yozadigan bo'lsak, sizga kirish tekin. Yana bir marta ishlatamiz. Agar bu 10, ya'ni 13 dan kichkina bo'lsa, mana bu qiymat chiqadi. Agar boshqa qiymat, agar u 13 dan katta yoki boshqa son kiritgan bo'lsa, mana buni kiritadi. Ya'ni buni chiqazadi. Yoshingizni kiriting. Va biz bu yoqqa misol uchun yozamiz va enter bosamiz. Sizga kirish tekin. Ya'ni boshda 0 bo'lganligi uchun kirish tekin. Va endi nima mahsulot olmoqchisiz deb so'raydi. Ya'ni ikkinchi masalada. If a teng, ya'ni hozir buni va bu yerda nima mahsulot olmoqchisiz deydi va agar a teng bo'lsa qalamga, print qalam 1000 so'm. Elif ruchka, ya'ni ruchka deb yozsa, print ruchka 2000 so'm, ya'ni ruchka 2000 so'mligini aytadi. Agar LC, ya'ni bunaqa qiymat yo'q bo'lsa, bizda mana print bizda, ya'ni f stringi bu bizda mana bu nima kiritgan bo'lsa o'shani chiqarib beradi. Ya'ni bizda deymizda va ikkita buni qo'yib ichiga ana beramiz. Ya'ni u yozgan sonni bu yoqqa chiqazadi va bizda shu yo'q deydi. Ya'ni yo'q. Va mana bizda ishlat nima mahsulot olmoqchisiz. Mana qalam, daftar, ruchka. Va biz bu yoqqa daftar deb yozamiz va enter bosamiz. Bizda mana o'sha biz yozgan narsamiz daftar edi va bizda daftar yo'q deb chiqarib beradi. Endi yana bir marta Elif ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Va bu yoqqa biz Elif a teng daftar. Agar ikkita nuqta qo'ymasak bizga xato beradi. Nimagaki ikkita nuqta bo'lganda deganini bildiradi.
va biza print va biza yurg'izamiz. Mana ikkita elif keldi. Nima mahsulot olmoqchisiz? Xo'p, daftar. Mana daftar 400 so'm. Va endi buni sharhga olamiz va bunisini ishlatib ko'ramiz. Teng darsingiz nechida boshlanadi deb so'raydi. Agar biza 8 da deb yozsak, darsga yaxshi darsingizga kiring deydi. Va agar 8:30 desak, siz 7-B sinfmisiz deydi. Ha desak, darsga kiringlar. Yo'q desak, nega darsga kecha qolyapsizlar deb aytadi va buni yurg'izib ko'ramiz. Ya'ni elifni ichida ifni ishlatamiz. Mana 8:30 yo'q deymiz. Nega darsga kecha qolyapsizlar? Xo'p, yana bir marta ishlatamiz. Darsingizga kiringlar. Xo'p, yana bir marta ishlatib ko'ramiz. Ana endi 8:30 deb 8:30 yo'q. Xo'p, bu yerga ha deymiz va darsga kiringlar. Va yana bir marta shunga o'xshash bir narsa tuzib ko'ramiz, ya'ni bu 4-chi masala bo'ladi. Yoshingizni kiriting. Va if agar a teng bo'lsa 4ga bo'lganda va print siz 4 yosh ekansiz desam va elif a, ya'ni a kichik, hop, a katta bo'lsa, ya'ni a 4gacha bo'lsa, bizda print hop ya'ni 16 bo'lganda, u yoshi 16 dan katta bo'lganda, ya'ni 16 buni qilamiz, ya'ni yoshi hop, yoshi 16 dan katta bo'lganda biza bu yerga yoqqa siz pasport olganmisiz deymiz. Hop, buni input
ichidan yana bitta o'zgaruvchi olib input qilamiz va siz pasport olganmisiz? If a teng bo'lsa, ya'ni ikkita tengga qo'yamiz. Agar teng bo'lsa h ga print unda yaxshi deymiz. Agar Elif a teng ya'ni teng bo'lsa Elif a teng bo'lsa, hop, yo'q. Ya'ni yo'q ga xo'sh, biz unda uzr va yozgandan keyin ikkita nuqta qo'yamiz. Bo'lganda, yo'qqa teng bo'lganda va print siz 16 yoshdan o'tgansiz-ku, nega pasport siz deymiz va endi buni Ctrl S qilib saqlab olamiz va yurg'izib ko'ramiz. Hop, yoshingizni kiriting. Ya'ni hozir 16 dan katta qo'yamiz, ya'ni 19. Xo'sh, hozir bizda xatolik bo'ldi. Xo'sh. Bizda mana bu 16 da va bu yoqqa F qilamiz, ya'ni boyaga aytib o'tganimizdek. Ya'ni F qilamizda, uni yoshini kiritamiz. Ya'ni hop, uni yoshi bizda A bo'ladi. Ya'ni u kiritgan yosh. A yoshdan yosh siz ku nega pasport olmagansiz? Ya'ni A yosh uni o'zini bergan yosh bo'ladi va yurg'izamiz. Yoshingizni kiriting. Xo'sh, bu yerda biz 16 qo'yamiz yoki 18 qo'ydik. Siz pasport olganmisiz? Hop, yo'q deymiz birinchi bo'lib. Bizda hozir yo'q bo'ldi. Ya'ni bizda 10 belgisi qolib ketdi. Va qaytadan yurg'izamiz. Yoshingizni kiriting. 18. Yo'q. Mana siz yo'q. B deylik. Buni ham B deymiz. Va endi bu yoqqa bin ketdi. A teng, hop, A B teng, print B teng,
siz ha yo'q. Siz B yoshdasiz. Mana bu yerda biz B yoshdasiz bo'ladi va Ctrl-S qilib saqlab olamiz va yurg'izamiz. Hop, yoshingizni kiring. 19. Hop, yo'q. If a teng haqida dotda. B teng bo'ladi. Setting deylik. Setting input pasport olganmisiz? Setting ha. Elif setting yo'qqa print bizda se. Ana endi Ctrl-S qilib saqlaymiz va endi yurg'izib boramiz. Yo'q. Hop, siz 18 yoshdasiz-ku, nega pasport olmagansiz? Va shu bilan sizlar bilan bugungi darsimiz tugadi va qolganini o'zingizlar ishlatib ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilan har doimgidek Levinol kanali va albatta obuna bo'lamiz va kanalga obuna bo'lib, videoga like bosamiz.